Inflyatsiyani pasaytirish to'g'risidagi qonun, ijtimoiy dasturlar, iqlim va energetika sohasida qator tashabbuslarni o'z ichiga oladi. Ikkinchi muddatga tayyorlanar ekan, prezident Biden Bidenomics deya nomlangan iqtisodiy siyosatini, milliardlab dollarlik sarmoyalarni tushuntirdi. Bu bilan u o'z dasturini Donald Trumpni quvvatlayotgan respublikachilarniki bilan solishtirmoqda. Palata spikeri Donald Trump va Kongressda unga ergashuvchi respublikachilar boylar uchun soliq chegirmalarini saqlab qolishga ahd qilgan. Odamlarga yordam beradigan dasturlarga, ta'lim va sog'liqni saqlashga sarmoya qilishni esa istashmaydi, deydi Biden. Prezident bu haqda Coloradoda shamol turbinalarini ishlab chiqaruvchi CS Wind korxonasida so'zladi. Kompaniya yuqoridagi qonun sharofati bilan 200 million dollarga yangi zavod qurib, 850 ta yangi ish o'rni yaratishini bildirmoqda. Kongressning Coloradolik a'zosi Lauren Boebert Biden olg'a surgan qonunga qarshi ovoz bergan. Soliq to'lovchilarning milliardlab dollar puli sarflanyapti. Meni saylagan fuqarolarga zarar bu, deydi qonunchi. Baydenga ko'ra, uning iqtisodiy siyosati inqirozning oldini oldi, inflyatsiyani pasaytirdi, o'sishga olib keldi. Ko'pgina iqtisodchilar ham dasturlar makro darajada natija berganini aytadi. Ammo so'rovlarga qaraganda amerikaliklarning atigi 32% iqtisodiy vaziyatdan rozi. Amerika jamoatchiligi nazdida Biden iqtisodni boshqara olmayapti. Covid davridagi qiyinchiliklar ta'siri, ayniqsa inflyatsiyadan norozilik hamon seziladi, deydi William Hogland. Respublikachilar bu norozilikdan foydalanishga tayyor. Ularning Senatdagi sardori Mitch McConnellning aytishicha, millionlab oilalar uchun Bidenomics shunchaki qimmatchilik, kamaygan maoshlar va hayot sifati pasayayotganini anglatadi. Petsi Vida Kusvara, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.